Yangi RZ 2 skuterimizni ranglarini so'raganlar uchun mana yana ko'k rangi bor. Ko'rayotganingizdek вообще bomba. Oldingi RZ och ko'k edi, bu chomni ko'k, to'q ko'k. Mana bunaqa serif stavkalari kombinirovani oldagi вообще chiroyli ko'rinadi. Formula 1ni balidiga o'xshab ketadi mana shu. Gubas. Spoileriga o'xshab ketadi Formula 1ni. Tak, ko'k rangi mana video ko'rsatmoqman so'raganlar uchun i ana oq rangi. Oq rangi ham. Yaxshi. Aha. Tomondan ko'rsatib beraman. Tak, i bular yaqinroq ko'rsataman, kamera OBS'a kerak. Bu jemchujina oq. Not perlamutr to'lanadi. Pirli vanisi daxşa. Lexlan rangidan deyilku. Şu Lexlan. Ko'kam xuddi shunaqa perlamutr. Ko'rinyaptimi yo'q? Mana shunaqa. Xullas. Eslatib o'taman o'zining narxiga bomba apparat. Narxi bugungi kunga 1100 dollardan. Pichorat bankining sotuv kursida hisoblab beramiz. Rahmat. Bundan tashqari qora rangini o'tgan video obzorda ko'rsatgandik. 3 xil rangi bo'lyapti. Yana bitta rangimiz bor. Uni keyingi videolarda ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizni kuzatib boring, keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr, do'stlar, salomat bo'ling.